Qaranglar, bu общий zalni ko'rinishi ko'ryapsizlar. Uyimiz remontdan keyingi holatda, mebel, texnika, hammasi bor, full variant. Bu yerda спальня xonasi, спальня кровать mana shu xonani o'ziga moslab yasatilgan, yonida shkafini ko'rishinglar mumkin. Endi navbat кухня ga. Кухня ga kirishinglardan mana shunaqa holatga ko'zinglar tushadi. Qaranglar, qanaqa нежный, аккуратный holatda turibdi. Холодильник deysizlarmi, пылесос deysizlarmi, xullas, hamma sharoit bor. Endi navbat qolgan joylarga. Podyezddan kirish qismi, kirishinglardan прихожка, bu yerda санузел joylashgan. Bitta bitta ko'ramiz. Bu vanna xonani ko'rinishi ko'ryapsizlar, o'rtoqlar, стиралка gacha qo'yilgan, hamma jihozlari bor, tayyor uy. Bu yerda hojatxonasi. Hurmatli kuzatuvchilar, bu uyimiz Chilonzor 11-kvartalda joylashgan. Ориентир Shohmetga yetmasdan chap tomonda, yo'lda yuzida turgan дом da. Bir xona, ikki xona qilingan, ikkinchi qavatda joylashgan. Narxiga keladigan bo'lsa, 55 800 dollar so'raymiz. Naqdga ham, ipoteka orqali ham xarid qilsanglar bo'ladi.